Hamdilani 17 noyabr xalqaro talabalar kuni bilan o'zim nomimdan tabriklayman. O'qishlarga omad, rahmat. Baladiz. Yo'lavor. Xo'p, o'zim Tohir Sodiqov pastlashni aytib bersam unda. Umrimda birinchi bor o'ylashga majbur qilgan mehrimni qozongan va unga javob bermagan. Men iqror bo'ldim shunga, o'xshamaysan hech kimga. Go'zalsan sen juda, sevaman balki men shunga. Seni shunga. Hammamiz birgalikda. Hayolim senda. Hayolim senda. Hayolim senda. Rahmat e'tiboringiz uchun. Juda ham ajoyib bo'lgan. Sizga hammani hayron qoldirganingiz uchun ushbu kitobni sovg'a qilamizmi?